Assalomu alaykum, onlayn chorva bozorining ashaddiy muxlislari va qo'y qo'chqor sovliq ishqibozlari. Obunachilar, xudo xohlasa bugungi yangi partiyamiz sovliqlarimiz yetib kelgan. Bularni bir qator sizlarga syomka qilib beramiz. Like bosib, kommentariyaga chiroyli so'zlardan yozib, bizni qo'llab-quvvatlanglar. Birinchi o'rinda like bosib qo'yinglar. Obunachilar, like bizga ham pul bermaydi, sizlarga ham pul bermaydi. Like tekin. Shuni bosib qo'ysalang, tezroq rivojlanib ketardik shu kanallarimiz. Xo'p, obunachilar, bu yerda qo'ylarimiz soni bir 50 tacha bor. Qozog'istondan olib kelganmiz sovliqlar. Bularni bizga egalari 100% bo'g'oz deb sotgan. Qo'ylar o'zi qonidan o'zi aytib turibdi. Qaysidir bo'g'oz emas bo'lishi mumkin. Mumkin. 50 ga 50 deymiz. Kelib ko'rib sotib olishlaring mumkin. Xo'p, obunachilar, bu yerda bo'ylariga kelsak, bo'ylari 85 plus minusi ham bor. Yo'q, yo'qolsam bunday deylik, 80 dan 85 gacha deymiz. Kelib ko'rib olaverasizlar. Agar kela olmaydiganlar, aka 10 ta chiqaz bering degan aka ukalarimiz ham telefon qilishaversin. Chiroyli qilib 10 ta yoki 5 ta bitta olsa ham dastavka qilib beramiz. Xo'p. Qo'ylarimizni sog'ligiga kelsak, sog'liklari yaxshi, yeb ichishlari zo'r. Bundan bu yog'iga ham 10 kun, 15 kunga garantiyasini beraveramiz. Bu yerda men bir o'zimlik uchun juda qiyin bo'lyapti qo'ylarni quvib videoga tushirish. Shunga xato bo'lsa, kamchiligi bo'lsa oldindan kechirib qo'yasizlar. Yeb ichishlarini qaranglar obunachilar. Oxiridan kalla ko'tarmaydi ular. Nima bersangiz yeyishadi. Xo'p, obunachilar, qo'ylarning narxiga kelsak, narxlari o'ta arzon. Xudo xohlasa arzon kelgan, arzon sotamiz. 5 million deb olmaymiz, 4 million 800 ham deymiz. 4,5 milliondan bo'lsa mana obunachilar kelib sotib olishlari mumkin. 4,5 milliondan arzisa bittadan like bosib qo'yinglar obunachilar. Kelsalaring yana sunnatiga bu narsa o'tib beramiz. Kelib tanlab olsalaring ustida kelishaveramiz. Tanlab oladiganlarga ham kelishaveramiz. Xudo xohlasa narxlari arzon. Obunachilar, nima deyapti sovliqlar? Bittadan like bosib qo'yinglar. Hali ham bosmagan bo'lsangiz, ammo uyat ham bo'ladi endi shuncha mehnatga. Like bosib qo'llab-quvvatlab turinglar. Xudo xohlasa bundan ham arzonlari biz kanalda bo'ladi. Xo'p, obunachilar, 10 ta 12 tacha qorasi bor. Kelsalaring videosini tashlab beramiz, yo'qosam ustida ko'raverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Telefon nomerlarimiz 94 159 76 76 yozib qo'yamiz.